Qadrli muxlislar, bugungi dasturimizda qiziqarli mavzularda suhbatlashish uchun mutaxassislar taklif etganmiz. Bo'ladigan suhbatlarni o'tkazib yubormaysiz degan umiddamiz. Ana daqiqalarda esa huquqiy mavzuga o'tamiz. Pensiya tizimida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan savollardan biriga mutaxassis izohini tinglaymiz. Bola tug'ilganda beriladigan bir martalik nafaqa pulini olish uchun kimga murojaat qilish lozim? Bola tug'ilganda beriladigan bir martalik nafaqa puli, ya'ni xalqimiz tili bilan aytganda suyunchi puli to'lovi pensiya jamg'armasining tuman shahar bo'limlari tomonidan tayinlab beriladi. Suyunchi puli to'lovini olish uchun unga huquq paydo bo'lgan kundan boshlab, ya'ni 6 oy muddat ichida pensiya jamg'armasining tuman shahar bo'limiga murojaat qilingan taqdirda to'lab berilishi mumkin. Suyunchi puli to'lovlari pensiya jamg'armasi tomonidan tayinlanadi. Respublika budjeti mablag'lari hisobidan Xalq bankining sayyor kassalari tomonidan fuqarolarga yetkazib beriladi. Suyunchi puli to'lovi bugungi kunda pensiya hisoblashning bazaviy miqdorining 2 barobari miqdorda, ya'ni 446 ming so'mni tashkil qiladi.